добра, плохо в мире без серебра, под забором фиалка от нищенства никнет, а богатая роза красна и щедра, сказал великий Хайям. А сейчас хотел поздравительное слово предоставить Дамира. Апа здесь? Дамирахон здесь? Ушли. Тогда слово предоставляется Нурали Тагоеву. Парамат. Assalomu alaykum bugun Sher Muhammad akamizni xonadonda sunnat bo'layotdi. O'g'ilchali egizagi Hasanjon Oqsanjonga sunnat bo'ldi. Hasanjon Hasanjonga uzun baxt saodat, ilmga boy, iymonga boy bo'lsinlar. Sher Muhammad akam agar o'rta o'sa Seredni Aziyaga o'z qonunga mahorat ko'rsatgan bo'lsa, ilohina Hasanjon Husanjon yangi Rossiyaga, umuman Yevropa jahon chempionat qatnashishini qo'ldan so'ramoqda. Ammo vatan xizmati bo'lsa, ilohina nikoh to'ylarini xizmat qiladi. Doimo sabr, rahmat qilsin.